assalomu alaykum aziz vatandoshlar paxtaot tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan 2022 yil 3 oy davomida tuman hududida tezkor vaziyat barqarorligini ta'minlash jinoyatchilikni jilovlash huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish va jamoat tartibini saqlash shuningdek o'zbekiston respublikasi prezidenti tomonidan mazkur yo'nalishlarda belgilab berilgan vazifalar ijrosini ta'minlash bo'yicha kompleks chora tadbirlar amalga oshirildi jinoyatchilikni barvaqt oldini olish va profilaktika qilish borasida jinoyat sodir etishga moyil shaxslar muqaddam sudlanganlar nosog'lom hayot tarzini olib boruvchi shaxslar bilan profilaktik tadbirlar o'tkazilib janjalkash oilalar foydali mehnatga jalb etilmagan fuqarolar ayniqsa yoshlar va ayollarni jinoyat qurboni bo'lishi mumkin bo'lgan yakka yolg'iz yashovchi keksalar hamda nogironlarni qo'llab quvvatlash borasida hamkorlikdagi chora tadbirlar belgilab olindi og'ir va o'ta og'ir turdagi jinoyatlar salmog'ini kamaytirish maqsadida ishlab chiqilgan yo'l xaritalar asosida sektor rahbarlari ishtirokida jinoyat sodir etilgan mahallalarda keng jamoatchilikni jalb etgan holda ta'sirchan muhokamalar o'tkazildi olib borilgan profilaktik chora tadbirlar natijasida umumiy jinoyatchilik uch butun yuzdan o'n -10 foizga kamayishiga erishildi sodir etilgan to'qson beshta jinoyatlarni to'qson uchtasi fosh etildi jinoyat sodir etib qidiruvda bo'lgan shaxslarning to'qqiz nafari ushlanishi ta'minlandi jinoyatga qarshi kurash haqiqati tizimi bo'yicha ayollar o'quvchilar yoshlar va aholining boshqa qatlamlari tomonidan jinoyat sodir etish holatlari bo'yicha mas'ul rahbarlar bilan doimiy ravishda joylarga chiqqan holda jinoyatning tub sabablari va uni keltirib chiqargan shart sharoitlarini o'rganish aniqlangan holatlarni jamoatchilik o'rtasida muhokama qilib ommaviy axborot vositalaridan keng yoritilib borish hamda jinoyat qayta sodir etmasligi uchun zarur chora tadbirlar ko'rish tizimi yo'lga qo'yildi yoshlarni qo'llab quvvatlash bandligini ta'minlash ularni muammolarini ijobiy hal etish borasida tuman hokimligi tegishli idora muassasalar bilan hamkorlikda barcha zaruriy chora tadbirlar belgilab olindi ularni o'qitish kasbga yo'naltirish foydali mehnatga jalb etish ijtimoiy himoyalash borasida hamkorlikdagi tadbirlar amalga oshirilib mahallalardagi mavjud oila va xonadonlardagi muhit shuningdek huquqbuzarlik sodir etilishiga ta'sir etuvchi ijtimoiy infratuzilma va boshqa muammolarni o'rganish hamda bartaraf etish bo'yicha xavfsiz xonadon va xavfsiz hovli tizimi yo'lga qo'yildi tahlillarga ko'ra firibgarlik jinoyatlari soni keskin ortib borayotganligi sababli firibgarlik jinoyatlarini oldini olish maqsadida tuman markazida aholi ko'p to'planadigan joylarda firibgarlik holatlarini oldini olishga qaratilgan targ'ibot tadbirlari olib borilib fuqarolarni xushyorlikka chaqirish borasida diqqat firibgar aldanib qolmang va shu kabi xushyorlikka chaqiruvchi maxsus plakat bannerlar o'rnatildi aholi orasida o'z mulkini ishonchli qo'riqlashlari borasidagi tadbirlar jadallashtirilib bu borada mfu va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda o'z uyingni o'zing asra shiori ostida tushuntirish ishlari olib borilib xonadonlarga savdo do'konlariga video kuzatuv moslamalarini o'rnatish borasidagi targ'ibot va tushuntirish ishlari kuchaytirildi aziz hamyurtlar yangi o'zbekistonni barpo etish davrida muhtaram prezidentimiz rahbarligida amalga oshirilayotgan islohotlar birgina maqsad sari ya'ni xalqni rozi qilish jinoyatchilikni mahallabay jilovlash aholini <imitimati> ijtimoiy maishiy muammolarini fuqarobay hal etishda barchamiz birdek mas'ulmiz bu borada men rahbarlik qilayotgan tuman ichki ishlar bo'limi shaxsiy tarkibi tunu kun dildan xizmat olib borishlariga ishonch bildiraman